62 yoshli Akmal Akaxojiyev bundan 15 yil avval buyrak saratoni tashxisi bilan Respublika onkologiya va radiologiya ilmiy markazi Buxoro filialiga murojaat qilib, darddan forig' bo'lgan edi. 15 yil bo'ldi. 16 yilga ketibdi. Shunday doktorlar borligidan men kattakon minnatdorman. Shunday qo'li yengil. Tibbiy muassasada bu kabi murakkab jarrohlik ishlari muvaffaqiyatli amalga oshirilib kelingan. Kuni kecha esa shu turga kiruvchi Buxoro amaliyotida hali yangilik bo'lgan yana bir murakkab operatsiya. Respublika ixtisoslashgan onkologiya va radiologiya ilmiy markazi mutaxassislari hamkorligida amalga oshirildi. Bugun qovoq rezeksiyasi va sidik nayini plastikasi amaliyoti bajarildi. Operatsiyamiz murakkabligiga qaramasdan yaxshi natijalar bilan yakunlandi. Kelajakda bu bemorimiz bu amaliyotni qilishimizdan maqsadimiz kelajakda bemor nafaqat kasallikdan qutqarish, balki bemorning hayot sifatini yaxshilash maqsadida ham qilindi. Bunday murakkab operatsiyalar albatta hammasi oldinlari markazda bajarilgandi. Mana keyingi vaqtlarda bular hamkorlik jarayonida viloyatlarda, tumanlarda ham bajarilish imkoniyati bor. Poytaxtdan kelgan yetakchi mutaxassis ishtirokida tashkil etilgan tibbiy ko'riklarga asosan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlami jalb etildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj temir daftardagi bemorlar asosan konsultatsiya qilindi. Bu yerga kelgan mutaxassisimiz tomonidan o'nlab bemorlar konsultatsiya qilindi. Ikkita operatsiya amaliyoti murakkab amalga oshirildi. Soha xodimlari o'rtasidagi hamkorlik asosida tajriba almashinuvi aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyatini yaxshilaydi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.